Yer hazina, suv gavhar. Kunlar isishi bilan odamlarda soya salqin joylarda dam olishga bo'lgan ehtiyoj ortib boraveradi. Shu bilan birga arzon, sifatli va yana xavfsiz joyni qidirishadi. Hafta davomida dam olishga qayerga borsak ekan deb o'ylanayotgan yurtdoshlarimizga biz suv bo'ylaridagi yangi manzillarni eslatish maqsadida efirdamiz. Xo'sh, yangi manzil qayer ekan deyapsizmi? Bizni tomosha qilishda davom etsangiz, bilib olasiz. Biz ko'zlangan manzilga yetib keldik. Poytaxtdan atigi 32 kilometr uzoqlikda, Toshkent dengizi bo'yida. Ha, suvlari ohanrabodek o'ziga chorlab turgan suv ombori bo'yidamiz. Aholi orasida Toshkent dengizi nomi bilan mashhur bo'lgan Tuyabog'iz suv ombori Toshkent viloyatining O'rta Chirchiq tumanida joylashgan. Bu yerni poytaxt aholisi va mehmonlarning sevimli dam olish maskanlaridan biri desak to'g'ri bo'lsa kerak. Sohil bo'yida cho'milish joylari, ijaraga olish mumkin bo'lgan ko'plab joylar tashrif buyuruvchilarga maroqli dam olishlarni ta'minlab beradi. Toshkent shahridan Toshkent dengizigacha 32 kilometr masofa bo'lgani uchun atigi 30 daqiqalik yo'l. Bir pasta yetib olasiz. Suv omborining o'rtacha chuqurligi 12,5 metr. Qirg'oqlari esa toshloq. Bularning barchasi yozda suvning 25 darajagacha tez isishiga yordam beradi va bu shubhasiz dam oluvchilar uchun ham yaxshi. Toshkent suv ombori 1963 yil qurilgan bo'lib, asosan Ohangaron daryosi orqali to'ldiriladi. Suv omborini sig'imi 250 million kubometr tashkil etadi. Toshkent suv omborining asosiy maqsadi Toshkent viloyatining 5 ta tumanini qishloq xo'jaligi ekinlarini suv bilan sug'orishga mo'ljallangan. Bundan tashqari 2019-yil Vazirlar Mahkamasining 978 qarori chiqqan bo'lib turib, bunda ekoturizmni rivojlantirish to'g'risida qarorlari chiqdi. Shu qarorga binoan suv omborini qirg'og'ida dam olish maskanlari va bir qancha sanatoriyalar ochildi. Suv havzamizda baliqning ko'p turlari mavjud. Sazan, ilon baliq, laqqa baliq, do'mkeshana baliqlari mavjud. Bundan tashqari suv omborida baliqchilikni rivojlantirish maqsadida qafas usulida baliq yetishtirilmoqda. Yiliga 400 tonna, 500 tonna baliq mahsulot olib, Toshkent shahrimizni baliq mahsulot bilan ta'minlab kelinmoqda. Assalomu alaykum. Xormang. Nima tayyorgarliklar? Mavsumga harakatdamiz, mana tayyorgarlik. Aziz tomoshabinlar, demak, Toshkent dengizi bo'yida allaqachon mavsumga tayyorgarlik boshlanib ketgan. Xo'sh, dam oluvchilar kelish uchun yana qanday shart-sharoitlar yaratilyapti? Nima ishlar qilyapsizlar? Hozirgi paytda ma'lumotlarni uborga qilib qozalayapmiz. Qozalashlar bilan bandmiz. Mavsumga tayyorgarlik, kraska ishlari bilan. Demak, bu yerdagi barcha qayiqlarni, katerlarni bo'yab, chiroyli qilib, sanitariya gigiyena ishlari qoidalariga ham yaxshilab amal qilmoqdasizlar. Demak, bu yerga mavsum boshlanishi bilan bemalol kelib, dam olishimiz mumkin bo'lar ekan, chunki bu yerda allaqachon sharoitlar yaratilib bo'ldi. Inson o'zi yaxshi ko'rgan ish bilan shug'ullansa, aslo charchamaydi deyishadi. Lekin har qanday ishda yaxshi ishlagandan keyin vaqti-vaqti bilan yaxshilab dam ham olib turish kerak. Chunki bu yangi g'oyalarga hamda ish samaradorligiga katta hissa qo'shadi. Dam olish menimcha uydan birozgina uzoqda. Oila a'zolari bilan bir kun bo'lsa-da shahardagi ishlarni shaharga tashlab, hattoki smartfonlarni ham o'chirib qo'yib, internet haqida umuman o'ylamasdan vaqtdan unumli foydalanish. Bolalar bilan qiziqarli o'yinlar o'ynash, cho'g'da, o'choqda mazali taomlar tayyorlash, yaqinlar bilan dildan suhbatlashish. Voy voy, qarorda men bu o'yindachi birinchi o'ringa chiqib qolmay. Voy, bo'lmadi. Men 100 ball to'pladim, sanchi. Endi 3-chi o'rinda. Voy, zo'rligini qara. Nimalar qilyapsizlar? O'yin o'ynayapmiz telefonda. Voy, haftada bir martagina dam olishga chiqqanimizda, hech bo'lsa bir kunda 5-6 soatgina telefonimizni o'chirib qo'ya olamizmi? Albatta. Tabiat qo'yniga dam olishga kelsak-u, telefonda behudaga vaqtimizni o'tkazsak, bizga ancha-muncha odam havas qiladi, chunki hamma ham ishdan ortib dam olishga kela olmaydi, to'g'rimi? To'g'ri. Kelinglar, hozir hammamiz telefonlarimizni o'chirib, sumkamizga solib qo'yamiz. Yeah.
Endi esa ketdik. Tabiat qo'yniga dam olishga kelganda telefonda vaqtingizni bekorga o'tkazmang. Har doim ham bunday imkoniyat bo'lavermaydi-ku. Shunday ekan, mana bunday o'yinlar o'ynab, kayfiyatingizni cho'g' qilishni ham unutmang. Toshkent dengiziga kelib, katerda yoki qayiqda sayr qilmasdan ketib bo'lmaydi. Albatta, biz ham bunday imkoniyatni qo'ldan boy bermaymiz. Jazirama kunlarda salqin joyda dam olish, ochiq suv havzasida cho'milish, qayiqda sayr qilish tanga rohat, dilga xotirjamlik baxsh etadi. Lekin tanganing ikki tomoni bor deganlaridek, rohatlanib dam olish vaqtida imkon qadar ehtiyot choralarini ham ko'rish kerak. Toshkent suv dengizida umuman mana shunday ochiq suv havzalarida qayerlarda cho'milish mumkin, qayerlarda cho'milish umuman mumkin emas. Vazirlar Mahkamasining 164 sonli qarori bor. Ushbu qarorda aynan aholi uchun hamda yurtimiz mehmonlari uchun mo'ljallangan akvatoriyalar, plyaj zonalar yaratilgan. O'sha joylarda cho'milish mumkin. U joyda xavfsizlik to'liq ta'minlangan bo'ladi. Postlar tashkil etilgan bo'ladi. Qutqaruv postlari, tibbiy postlar, ana o'shunaqa joylarda mumkin cho'milish. Qolgan joylarda tavsiya etilmaydi, chunki agar qandaydir noxush holat ro'y beradigan bo'lsa, yordam berishga qutqaruvchi yo'q u yerda. Aynan shu sababdan taqiqlanadi. Mana bunday katerdan tashqari shirilgan qayiqchalarda suzish mumkinmi? Yo'q, bunaqa shirilgan qayiqlarda cho'milish mumkin emas. Aynan mana tortib kelyapti, ko'ryapsiz. Bu joyda juda xavfli, chunki qayiqdan hosil bo'ladigan to'lqin natijasida ustida ketayotgan inson suvga yiqilishi mumkin. Shuningdek jilet bo'lish kerak har bir odamda jilet. Maxsus zinlar bo'lsa, kamsul bo'lish kerak. Ayniqsa ular qirg'oqdan anchagina uzoqqa ketib qolishgan. Demak, bu xavfni yanada orttiradi-da. Cho'kib ketmagan holda ham suvga yiqilish oqibatida qo'li lat yeyishi mumkin, oyog'i lat yeyishi mumkin. Shu sababdan ham tavsiya etilmaydi. Mana bizani ko'rishligisi bilan bizdan uzoqlashishga harakat qilishyapti, chunki bilishadi mumkin emas bu narsa. Hozir borib tushuntirishlarni o'tkazamiz ular bilan ham. Qirg'oqqa chiqishligisini so'raymiz. Mana ko'ryapsiz, jiletlar ham taqilmagan oldi. Mana yosh balani olib olishgan. Qirg'oqdan sokin, jimgina oqib turgan ko'ringan bilan o'ziga yarasha bir xavflikida to'lqinlari bor ekan, Toshkent dengiziga. Albatta. Jimgina oqib turgan bilan baribir o'rtaga kelganda qirg'oqdan uzoqlashgan sari odamga qandaydir rohatni beradi. Suv usti sokin turgan bilan suv ostida oqim bo'ladi baribir. Ko'pchilik aholi shundan adashib qolishadi. Masalan, suvga tushishadi, suv oqim yo'q, xavf yo'q deb o'ylashadi. Ishonib qolishadi. Shu sabab suvga tushishadi, lekin suv tagida o'zimga yarasa oqim bo'ladi. Hamda suv tagidagi harorat suv ustidagi harorat bilan farq qilinadi. Qirg'oqdan uzoqlashgan sari suv harorati sovuqlashib boradi, chunki chuqurlik sababli quyosh nurlari yetarli darajada yetib bormaydi. Biz tavsiya qiladigan joyimiz maxsus akvatoriyalarda, plyaj zonalarda bo'lsa, u joyda qirg'oqdan 50 metr masofada o'ralgan, suv ustida qalqib turadigan chegara bilan o'ralgan bo'ladi. Suv chuqurligi ham 3 metrdan oshmaydi. Undan tashqari suv tegida o'tda tozalanadi, har xil predmetlardan tozalangan bo'ladi. Bu joyda ishonchli cho'milsa bo'ladi. Shuningdek, qutqaruv posti tashkil etilgan bo'ladi, tibbiy post tashkil etilgan bo'ladi. Shu joylarda cho'milishni tavsiya qilardik. Mana favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari har qancha tushuntirish ishlari olib borishlariga qaramasdan, ayrim quloqsiz dam oluvchilar baribir qonun qoidalariga rioya qilishmaydi.
Menimcha qoidalarga rioya qilish bizdan ko'ra o'zlarga ko'proq foyda bo'lsa kerak. Nima qilamiz? Biz profilaktika ishlarida davom etamiz. Tomoshabinlar ko'rib turganingizdek, bu yerlarda, demak, Toshkent daryosi sohillariga dam olishga kelganingizda, marhamat, bemalol katamaranda suzishingiz, qayiqlarda sayr qilishingiz va ochiq havoda farzandlar bilan, do'stlar bilan bemalol piknik uyushtirishingiz mumkin. Albatta, o'zingizdan keyin yig'ishtirib, tozalab, ya'ni sanitariya gigiyena qoidalariga rioya qilib ketsangiz, maqsadga muvofiq bo'ladi. Toshkent dengizimizda ham mana hozir to'g'onimiz bor, mana bu yerda. To'g'onga 150 metr yetmasdan o'rama bor. To'g'onlarda suv o'tkazish maqsadida tayga quvurlar qo'yiladi. O'sha quvurlardan suv tortib o'tkaziladi. O'shanda o'rama foyda bo'ladi. Keyin oqar suvlarda o'ramalar bo'ladi. Ko'pincha burilish joylarida bo'ladi o'ramalar. O'sha joylarda o'ramalar tortib ketishi mumkin insonlarni. U joyga bormaslik kerak. O'sha joylarga borib qolsa, mabodo cho'milayotgan odam u suv tortish kuchi bor albatta. Tortib ketiladi. Bilinar bilinmas o'ramalar bor bu yerda. O'ramaga tushib qolmaslik uchun o'shanaqa joyda cho'milmaslik kerak. Mana shu Toshkent dengizida cho'milishga ruxsat berilgan maxsus joylar bor. Chegara qilib o'rab qo'yilgan. O'sha joydan chiqib ketmaslik kerak o'z bilolmalik bilan. Bir xillar bor katamaranlar chiqib boradi, o'rtasiga borib cho'miladi. Ular umuman mumkin emas. Qoidalarga rioya qilish kerak. Aholiga bir narsani tushuntirib o'tish kerak. Favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari, ichki ishlar xodimlari yoki boshqa mas'ul xodimlar sizga bir narsani ta'kidlasa, o'zi uchun emas. Siz u bizning salomatligimiz va tinchligimizni o'ylab, barchasi qonun doirasida bo'lishni istab harakat qilishadi. Mana bu yerlarda marhamat, katerlarda, qayiqlarda sayr qiling. Suv bo'ylaridagi go'zallikdan bahramand bo'lib, toza havodan nafas oling. Va yana faqatgina maxsus to'siqlar bilan o'ralgan, xavfsizligingiz ta'minlangan yerlarda cho'miling. Agar siz dam olishga borgan yerlarda hali ta'mirlash va dam oluvchilarga sharoit yaratish uchun ishlar davom etayotgan bo'lsa, albatta buni ham inobatga oling. Aslo shoshqaloqlik qilmang. Ayrimlar oqar suvga tushishdan qo'rqadi. Suzishni hech o'rgana olmadim-da deganlarni ham eshitib qolamiz shunda. Agar siz ham bu toifadan bo'lsangiz, yaxshilab suzadigan bo'lmaguningizgacha hayotingizni xavf ostiga qo'yib tavakkal qilmang. Chunki hatto suzishni biladiganlar orasida ham katta suv havzalaridan cho'chiydiganlar topiladi. Avvalo yurakdagi vahmani, qo'rquvni yengish kerak. Chunki oqar suv shafqat bilmaydi. Suzishni o'rganib olguningizga qadar suv bo'yida shunchaki sayr qiling. U juda maroqli. Manzaralarni qaranglar, hovlilarni qaranglar, chiroyli. Havo g'arlar ham bor ekan. Qo'y yuboring. Zo'r. Uzoqroqqa ketibdi. Qarang. Voy. Manzara juda ham chiroyli. Bunaqa joyga kelganda mana shu qog'ozdan qayiqchalar yasab, uni qo'yib yuborib, birdamgina tomosha qilsa, odam albatta ozgina bo'lsa-da bolalikka, beg'uborlikka qaytadi. Bu
Ba'zan inson shahar shovqinidan doim shoshib yuradigan odamlar, bo'yo tugamaydigandek tuyuluvchi ro'zg'or tashvishlaridan va qizg'in ish jarayonidan charchaganda shunchaki sokinlik istab qoladi. Shunday kezda imkon toping-u suv bo'yiga otlaning. U albatta daryo, ko'l bo'lmasa-da, shunchaki anhor bo'yi ham yetadi. Suvga bir muddat termulib tursa, charchoqlar arib, odam o'zini yengil his qilishi barchamizga ma'lum. Suvda mazza qilib suzayotganlarini ko'rsam havasim keladi. Chunki o'zim ham endi suzishni o'rganyapman-da. Aslida esa 21-asrda butun dunyo ahlining cho'milish va suzish eng sevimli mashg'ulotlardan biriga aylandi. Suv mashqlari organizmni chiniqtiradi hamda sog'lomlashtiradi. Suzish davrida mushak to'qmalarida va nerv tolalarida sodir bo'ladigan mexanik qo'zg'alishlar organizmga massajdek ta'sir qiladi. Suzish yurak-qon tomir tizimida muskullarni rivojlantiradi va moddalar almashuvini jadallashtiradi. Suzishning ayniqsa nafas olish tizimiga ta'siri beqiyosdir. Odatda suvda suzayotganda beixtiyor nafas olishga zo'r keladi. Agar suzayotgan kishi havoni o'pkaga tez olib, uzoq-uzoq chiqarsa, o'pkaning hayotiy sig'imi oshadi. Bu esa har xil o'pka kasalliklari kelib chiqishining oldini oladi. Bundan tashqari, suvdagi mashqlar qomatni raso va yaxshi rivojlanishida, ayniqsa umurtqa pog'onasini qiyshayib qolishi, skoliozni oldini olishda katta ahamiyatga ega. Shu sababli suzish umurtqa pog'onasi kasalliklarini davolashda, oldini olishda keng tavsiya qilinadi. Issiq bo'lishiga qaramay, sportchilar mashg'ulot bilan band. Baydarkachi va kanoya eshkak eshish sporti bilan shug'ullanadigan yigit-qizlarni o'z ustilarida ishlashlarini kuzatib turib, savolga tutkimiz keldi. Bu sportni qiziqqanligim uchun, yoqqanligi uchun ekstremal sport shundan shug'ullanib keldim. Ekstremal sport turi bo'lganligi uchun ko'pchilik ham yuragi dosh bera olmaydi. Bu sportda insonga organizmga foydasi bu sog'lom o'z o'rnida jasur va baquvvat bo'lishiga yordam beradi. Lekin ko'p sportchilar kamgap bo'ladilar, chunki ular o'z mehnatlari natijasini so'zda emas, amalda ko'rsatib o'rganganlarda. Siz tabiat manzarasini hech binokldan tomosha qilib ko'rganmisiz? Yo'q deysizmi? Unday bo'lsa, imkon topib, albatta tomosha qiling. Ishoning, bu sizni dam olish kunlaringizni eng esda qolarli lahzalari bo'lishi mumkin. Binoklni bir necha turi bor. Masalan, harbiylar uchun, dengizchilar uchun, ovchilar uchun, sportchilar, sayohatchi turistlar va yana teatrda spektakl vaqtida ishlatish uchun mo'ljallangan binokllar ham bo'lar ekan. Tabiiyki, ular bir-biridan farq qiladi. Oddiy aholi uchun universal binokllar ham bo'lar ekan. Ular standart o'lcham va og'irlikka ega bo'lib, uni ovda, sayohatda va baliq ovlarida ham ishlatsa bo'lar ekan. Menimcha, bizga eng ma'quli ham shu. Yaxshi dam mehnatga hamdam deydi dono xalqimiz. Dam olish kuningiz mazmunli o'tsa, boshlanadigan haftangiz maroqli o'tishi aniq. Shunday ekan, gavjum ish haftasidan so'ng birozgina dam olishni ham unutmang. Yana suv bo'yida didorlashguncha omon bo'ling.